Diqqat, diqqat. Aziz yurtdoshlar, agarda siz tadbirkor yoki hunarmand bo'lsangiz, O'zbekiston-Rossiya yo'nalish bo'yicha yo'lovchi tashish xizmatingiz bo'lsa, unda biz sizga Vodiy savdosi kanalida reklama xizmati yo'lga qo'yilganligini e'lon qilamiz. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 796 56 77. 796 56 77. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, barchangizga haftaning yakshanba kuni xayrli o'tsin deb bugun sizlarning e'tiborlaringizga Sardobek bilan birgalikda Farg'ona mashina bozoriga keldik va bu yerda sizlarga Xudo xolasa niyat bir 4-5 qism videorolikni e'tiborlaringizga havola etish. Hozirgi roligimizda ko'rishingiz mumkin bo'ladi Matiz, Spark va Gentra avtomashinalar narxlari bilan o'zim tanishtirib chiqishga harakat qildim. Sardorbekka esa Nexia 1, Nexia 2, Lacetti, Cobalt va xullas bozordagi barcha Damazlar, Damas so'raganlar uchun ham Damazlarni ham so'nka qilgansa, Xudo xolasa kechki payt Sardorbekning roligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Juda ham arzon mashinalarni e'tiborlaringizga havola etadi. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun kanalni tanishlarga podelitsiya qilib, bitta-bittadan like ni bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. Ha, ta'kidlab o'tish kerakki, ko'pchilik obunachilarimiz, misol uchun bugun yakshanba, dushanba kuni ham kanalga videoroliklarni joylasak, bu eski bozormi degan yo bozor bo'lmayapti degan savollar yo'llashyapti. Ha, yakshanba kunini mana 4-5 qism videorolik tayyorlab qo'yapmiz. Sizlarga sekin-sekin e'tiborlaringizga havola etib boramiz. Shuni aytib o'tib ketishi joiz bo'lgan. Ha, deb tirnoqni ichidan qirqidirmasdan qo'llab-quvvatlashni ham o'rganinglar. Hasadgo'ylar. Bizni qo'llab-quvvatlayib turgan aka-ukalarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mana sizlarga like. Demak, ko'p gapirmaymiz, rolikni boshlaymiz. Marhamat. Demak, 2012-13 kraskasi Mashqanotda uchida. Qolgan joylar toza. Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya. Ichiga o'tmaganmi bu? Yo'q. Ichiga o'tmagan. Xo'p, demak, ikkinchi pozitsiya konditsioner. Gidravlika, metan qo'yilgan temir, Atlant akkumulyator. Ichiga o'tmagan dedik. Motor ochildimi, ochilmadimi? Qancha yurib qo'ydi? 175 000. Hop. İkinci paysadagi Spark avtomashina. Balonlar holati 15 ekan. O'rtacha. Ja zo'r emas, ja yomon emas. Hadoy qanaqa aka? Zo'r. Hadoy zo'r, hop. Demak, chixolni poligni qilingan ekan, leyloni mana. Chixoli, leyloni. İkinci pozitsiya dedik. Uchirib qo'yibdi audio sistemani, ishlayapti. Generalni beraveramiz. O'tkazaman beraveramizmi ish qilib? Bo'ldi. Mana. Spark. Xo'p, demak, bitta ochib ko'rsatib qo'yamiz. Avrobatlik klapanlari bilan zapas balon bor. Yangi ekan, zo'r, yaxshi. Qani narxni aytib bering. To'xtang. Boyaga aytgan narxchicha baland. Sal yo'lida turib ayting. Pul bo'lsa aka 5300 deb beraman. Bo'larmi? 5000 deng. Yo'q, 5000. Yo'q. 502 ga. Xo'p, variant nima qilib beryapsiz? Kelsa ham xolasi mashinasi bo'lsa mashinaga ham barter qilasiz. Matizga ham barter qilasizmi? Ha, qilaman. Kam ketdigini gaplashilaveradi. Variantga ham kelishilaveradi. Yarim puli bor, 6 oy. Hisob. Bu yog'ini gaplashamiz telefon orqali. Nomerni ayting. 98-li. 576. 576. 0074. 0074. Telegram imo? Qattamiz? Toshloqda. Toshloqda. Ismingiz? Samandar. Samandarga murojaat qilaveramiz. Salomat bo'ling. Bo'ldi, demak, yana bitta Spark navorot qilingan 2012. Ikkinchi pozitsiya, 3 qilingan. Yangi motor bo'ldi. Kraskan qatta dedi aka? 7000 bor. Ichiga o'tgan o'tmagan? O'tmagan. O, benzin ekanda aka bu, ha? Benzin. Xo'p, demak 12 dedik. Gidravlika, konditsioner. Motor rasxod bormi yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Enerji. Benzin doza. Aka, mashinamiz qancha yurib qo'ydi bu? 222. 222 000 yurgan. Xo'p. Ana diska. Shirokki balon, balon yap yangi, zo'r, pozitsiyani 2 dedik, 3 qilingan deyishyapti. 222 000 yurgan bo'lsa 3-2. Xo'p, chixol qilingan, polik qilingan. Xo'p, mashinani navorotlari bor. Xullas, mashina holati yaxshi. Bilin.
zor çutki halette. Paralar bana. Oyun tamamen yani bitti kursa. Uyaman da. Keyin katta kolonka usletilar ham bor ekan, mana ko'rib turibsiz. Zapas balon yangi i kluch hamma narsalargacha bor. Aka narxi qancha dedi? Narxi 5.5 ni o'tib beryapmiz aka. Aha, variant nima bo'lyapti? Varianti yo'q. Bank qilib beraverasiz. Bank bo'laveradi. Bank bo'laveradi. I yarim puli bor, bankdan pul olsangiz bo'laveradi. Barter bo'ladimi aka? Faqat mayli. Bank qilib beraveramiz. Bank qilib beraveramiz. 5.5 kam bor. Qancha bermadi zaka buni? Qanchaga bermadi? 49ga berilmadi. 49ga berilmadi. Chiqib qo'shiladi, berib yuboriladi. Kam ketgan telefon orqali gaplashamiz. Nomeringizni aytib yuborasiz. 93 644 1887. Qaytamiz aka? O'zimiz nomimizdan bu? Yo'q. Generalni? General. 30 ga beraveramizmi? Beraveramiz. Sog' bo'ling aka. Hurmatli akalar, ukalar, opa singillar, sizlarga Spark so'raganlar uchun Spark 2012 yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pozitsiya. Qatta dedik kraskani? Orqada. O'ng tomonda, orqada. Qancha joy? Qanot eshi chapot ketdi. Bu biror narsa kelib solganmi? Aka, men to'g'risi olganman. Bilmaysiz to'g'risini. Lekin suyagini tekshirib olgansiz. Butun mish qilib? Butun mish qilib? Butun. Xo'p, motor rasxod qanaqa? Hop, demek metan bor 65 talimi? 65. Kondisioner ishlayaptimi? İşleyapti. 3-chi pozitsiya dedik, gidravlika, ABS i Atlant akkumulyator. Hop. Savolda mı? Mana ham bor ekan, aka. Men bor. Tirichlikmi? O'zingizniki? O'zidami hozir nomingizda? Malades. Xo'p, balon yaxshi aka, 15 balon ekan, ha? Pult bor ekan. Dokument o'z nomingizda bo'lsa. Aynalib ko'rsatib chiqaveramiz. Chexol i gazon lelonim. Qancha yurdi? 238. 238 ming. Ashulasini o'chirib qo'yaylik. Ilamaloq bo'lib aytyapti ekan. Katta kolonkalar bor ekan, ha? Xo'p, o'sha o'zini ochaveramiz. 38 ming yurgani ekan. Fara. Mana. Pioner 65 tali metan temir, zapas balon bor. Yangi, holati yaxshi. Suyuydi butun dedi. Endi bir ko'rsatib ham olinaveradi-yu. Mana. Faralar. Aka narxni aytib oling. Mo'jalga yaqin qilib ayting. O'ting o'zingiz. Qancha? O'tgan. Ha. Dan o'tib berasiz. 500 chaqiryapti. Ozmos kami bordi. Endi ozmosini gaplashamiz. 12 ekan. Kam ketigini gaplashtiraveradi. Bo'ldi, variant nima qilasiz? Bank qilib berasizmi? Variant yo'q deyapti. Bank qilib berasiz, yarim puli bor. 2000 puli borga ham olsa bo'laveradi. Keling-chi, telefon nomeringizni aytib yuboring. 91. O'ting mashinangizni yotib beryapti. 91 li. 653. Mejiga? Ha, 91 li 653. 97 07. Telegramingmi? Shunaqa. Bor. Qaytdamiz? Yarim puli bor. 2000 puli borga ham olib beraveramiz bankdan pul. Sağ olun. İyi bitti savol. Maşinada ne maç kim var? Maşinada çıkanı yok. Oğlum gazı koyup yürüyor herhalde. İlhan satın yanımda bazar yaptı. Barter böyle mi? Yok. Pul kere. Sağ olun. Spark soru yan kevkörlerimiz iltimasları yevin olan Spark avtomaşini 2014 yılda işlev çıkarken ikinci payısı Polni Navarot kılınken 30 bin kilometre yürüyen eken kraskası top tozu eken. Hop. Faralar. Mana. Mana. Ya, yine demek 2014 da ABS var ekan. Aka bu 3 sikl ya? 3 mi? 2 mi? ABS var ekan ha?
Abiyestorumuz var ya, 15'ten çıkan dedi. Kaç sene işliyordu ki kaç sene? Motor 30 milyon oldu, benim açılmıyor. Doğru mu? 30 milyon yurda halas. Zor. Kültübü var ya. 10 lira navarot kıl. Ake, bir de savaldı. Kaçalık navarot kıl değil. Sana mı sarflayacağım? Sana mı sarflayacağım? Zor. Maşine çok gülüyor. Mazakalı minadegi ah koyup da bana bir ağlar. Kolini görüşüyle mümkün. Rıçakken koyuluyor bana rıçak. Hapçı kol poliyle ne kıyam bana. Ulas maşine halet Allah'ın derecede çok gülüyor. Metanem benzin dozu ki? Benzin dozu. Bana. Tanirovka qo'lgan ekan, lekin ruxsati yo'q ekan. Zapas balon bor, poldi ko'rsatmadim. Kraska tolsa 2014 30 ming yurgan. Faralar, qo'l navorot. 15 mi 16 mi de? Pulun nech pul dedi aka? 7 ming. 7 mingni beryapmiz. Variant bo'ladimi? Yo'q. Bankga beraveramiz. Naqd keding. Bo'ldi. 2014-30 ming yurgan kraska toza ikkinchi pozitsiya, polni navorot qilingan mashina 7 ming kami bor, naqd ekan. Dokumenti o'z nomingizdami aka? Bo'ldi. Telefon nomeringizni aytib bersangiz bo'ldi. 91 125 125 15 25. Qayerdan edingiz aka? Quvadan. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bo'lsin. Ha, bu yoqdan ham yana bir olib qo'y. 25 kami bor. Gentra so'raganlar uchun birinchi bo'lib chiqqan Gentra mana shu. 2013da oxirisi ekan. Lyuksiyasiz. Xo'p, pozitsiya nechchi bu? Ikkinchi pozitsiya 2013. Xo'p, demak, qaynar akkumulyator yangi, rul gidravlik albatta, ABS-u, ikkinchi pozitsiya dedi, konditsioner ishlayaptimi? Ishlayapti, benzin dozimi bu? Benzindami? Qanaqa kraska? 30 faizse var, Allah'ın kalabı da. 30 faizse var? Hop. Demek. Balon yakşı, balon yakşı bana, kuruyla, yamanmaz. Bor, pult. Necikar? Pult. Pozisyon 2 dedik. İkinci pozisyon. Çiholi bor, lelyonim kılınmayan. Kaç yurt boydu, ake bu? 160 mi? 160 mi? Benzin dozu da. Tamammas, yaxshi. Xo'p, xolasi bugun ko'rsatishga harakat qilamiz. Любой mashinalarni egalari ruxsat berganlarda albatta. Kredit davlat bankidan chiqadi 10 mingga 104 ming. 24%. Arzonroqdan ekan-da. Yaxshi. Nima bu bo'lgan bu? Balonlar diskasini chiqarib. Ya, zapaska bor, oberamiz. Bo'ldi. Qani, qancha ming dedingiz buni? 60 bin ama bank çıkardı. Hop. Kança sizge, kança bir işliğine aydın? 3300. 60 milyon neç yıl geyinde bu? 2 yıl, 24 faiz. 24 faiz. Ha, bu oldu. 2 yıl ge, 60 milyon son. 24 faiz yıl ge. Bu oldu. Ha. Telefonla verdi aydın. 3300 dolar, kamyon var. Kamyon. Bular mı? İyi. Çatar ekansın. 3300 bolar ekan, 60 milyon son qolganini to'lar ekansiz 2 yil muddatga. Telefon nomer, telefon orqali gaplashaveramiz. Nomer 91653 00 20. 2009 Matiz o'rgan yurtdoshlar uchun oq Matiz avtomashinamiz 2009 yilda ishlab chiqarilgan. Mana shu tomonda qancha joyi? Shilib olingan. Ha, aytlab o'zi aytib turibdi. Yo'qlari bilmadim endi. Şimdi bir kursat var mı? Tahminen neç faiz? 30 faiz var mı? 30 faiz var mı? Akkumulator silabiymez. Motor rasot. Yok. Yok, rul gidravlik aparası koymaz. Hani bunu bir alını yap koyun ki güzel halatını hem görelik ki. Güzel mi? Güzel mi? Matizce, matizce sonra geldi üçün. Hop, ben de polini yiyeyim. Zapas
balonlar yaxshi. Zapasi ham bormi? Zapasi ham bor, ko'rsatamiz. Ye benzinmi bu? Benzin, xo'p. Mana chixol bor. Lelonni ham qo'ya olasiz. 201 mingni ko'rsatmoqda bu yoqda. Avto sistemasi bor. Xo'p, yaxshi yomon emas. Qani, ye, onni bosib ol. Mana. Xullas Matiz. Yopinch. Naqd ayting endi. 3,5 ming. 3,5 ming so'm kami bor. Variant bormi yo'qmi? E, bank bo'ladimi? Bank. Bank bo'lmaydimi? E, bank sizga pul sanaydi-yu, beraverasiz-da, yarim puli borga. Bank naqd pul sanab beradi sizga. Hop. Hop, demak, bitta savol, nima chiqimi bor hozir mashinamizda? Yo'q. Balon, gaz balon. Bo'ldi, xo'p. Metan qo'yish kerak deng. Xo'p, Leloni man qilish kerak ekan. Bo'ldi, 3,5 ming kami bor ekan, 2009 yildagi 201 ming yurgan kraskalari to'shni bilmas ekan, tog'asini o'zi aytib beradi. Telefon nomerini ayting. E, qana bo'lasiz? Mana nomerga telefon qila olmaymiz. O'z nomeringizni ayting. Nomerini aytdi, bizga to'g'ri. Azamatdagi ustani nomer. Nomerni bilmayman dedi. O'zingizni ayting. Hozir, xo'p, 99 796 56 77 ga tersangiz, mana shu boladan topib beramiz, xudo xolasa.